30 dan ziyod o'limga sabab bo'lgan otishmalar qurbonlaridan biri Ogayo shtatida dafn etildi. Ayova shtatida demokratlardan prezidentlikka da'vogarlar prezident Donald Trampni tanqid ostiga oldi. Tramp AQSh prezidenti vakolatidan foydalanib, mamlakat aholisini bir-biridan ajratishga urinmoqda, deydi nomzodlardan biri Kamala Harris. Tramp bo'lib o'tgan otishmalarni keskin qoraladi, biroq demokratlar Oq uyning immigrantlarga qarshi bosimini adovatlarga sabab deb biladi. Prezident qurol xaridorlarini jiddiy tekshiruvdan o'tkazmoqchi. Biz ruhiy kasallarning qurolga egalik qilishiga yo'l qo'ymaymiz, dedi Tramp. Respublikachilarning Senatdagi lideri Mitch McConnell Kentucky shtatida namoyishchilarga qarshi javob berib, demokratlarning iddaolaridan hech qanday naf yo'q dedi. Har bir otishma ortidan amaliy chora ko'rish o'rniga vaziyatga siyosiy tus berish vasvasasi boshlanib ketdi. Prezident menga qo'ng'iroq qilib, amaliy natijani talab qilmoqda, dedi u. Siyosiy nufuzga ega Milliy qurol assotsiatsiyasiga ko'ra, xaridorlarni kengaytirilgan tekshiruvga tutishdan naf yo'q. Demokratlardan prezidentlikka da'vogar Cory Booker 9 avgust kuni Ayovada xalqni oq tanli irqchilar terrorizmiga qarshi kurashga chaqirdi. U o'z qarashlariga 11 avgust kuni yana bir bor urg'u berdi. Muammo shundaki, Oq uyda barcha resurs va kuchlarni muammoni hal etishga safarbar qiladigan odam yo'q. Aksincha, u yerda ayirmachilikka hissa qo'shayotgan odam o'tiribdi, dedi Booker. Otishmalar va irqchilik mavzusi saylovoldi kampaniyasini yanada qizitmoqda. Mike O'Sullivan, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.